أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام rasulillahi amma ba'du muhtaram aziz mo'min musulmonlar aziz birodarlar opa singil aka ukalar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh allohga hamd bo'lsin hazrati payg'ambarimizga salovat va salomlarimiz bo'lsin ul zotga go'zallik bilan qiyomatgacha şey ergashgan ummatlariga barchalarga allohimni salomlari bo'lsin shularni qatorida o'tgan ustozlar buyuklar hammalarini allohim mag'firatu rahmat etsin bugungi mavzuyimiz hazrati ustoz ubaydulloh uvotif hazratlari hayotlari u kishini ilmiy meroslari u kishini hayotlaridagi biz ko'rgan o'zimiz og'izlardan eshitgan voqeotlar kulgilik yoki boshqa holatlardan ozgina siz azizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'ldim zero ertaga u zotni o'tgan kunlari demak shu munosabati bilan u zotni ruhlari shod bo'lsin oxiratlari obod bo'lsin degan maqsadda va siz azizlarni fikrlaringiz u zot haqlaridagi ma'lumotingiz yana bir to'lsin degan maqsadda ushbu yozuvni ushbu efirni havola etamiz inshaalloh demak ubaydulloh uvatov hazratlari murod o'g'li murodulloh o'g'li ming to'qqiz yuz qirqinchi yilda hozirgi qashqadaryo viloyatini g'uzor tumanida bir so'lim bir go'shasida bir qishlog'ida dunyoga keladilar ustoz hazratlarini tug'ilgan qishloqlari hozir ham bor hatto u kishini tug'ilgan xonadonlari hozir ham saqlangan qarindoshlari u joyda istiqomat qilishadi keyinchalik g'uzor shahrini o'ziga ko'chib kelishadi bular hozirgi kunda ustozni demak qarindoshlari asosan g'uzor shahrida joylashib qolishgan uvatov familiyasi haqida ozgina aytib o'tishga to'g'ri keladi uvatov bizda juda kam uchraydigan familiyalar qatoriga kiradi uvatov bu qashqadaryoni dialektikasi bilan lahjasi bilan bog'liq aslida obod obay, ob, aslida obaydulloh yoki ibod ebod so'zini qashqadaryoda uvot uvot deb shu sababdan bu kishini familiyalari uvatov bo'lib ketadi xullas bu kishini tug'ilishlari ming to'qqiz yuz qirqinchi yil yigirma uchinchi fevralga to'g'ri kelsa ma'lumingiz kim o'sha paytda ikkinchi jahon urushi arafasida bo'lib bu kishini o'sib ulg'ayishlari nihoyatda sovet davrini o'sha davrdagi sovetlar davrini juda qiyin paytiga pallasiga to'g'ri keladi demak davlat yangi urushdan chiqqan nihoyatda qiyinchilik mana shu davrda ustoz nihoyatda ilm bilan shug'ullanib ma'rifat bilan shug'ullanib yoshlik davrlaridanoq bu zot ilmga qattiq qiziqadilar aslida bu odam chovg'onlarni zotidan pahlavonlarni zotidan hozir ham ustozni zotlaridan ustozni avlodlaridan chovvonlar chavandozlar chiqadi alloh rahmat qilsin ustozni bir ukalari bor edi qoron hoji buva derdik u kishi o'zi chavandoz edi u kishidan ham ustozni zotlari haqida ko'p narsani eshitganim bor hozir bu joyda hammasini aytib o'tirishni imkoni bo'lmaydi xullas ustoz tug'ilgan avlod ustoz tug'ilgan oila chavandozlar bir tomoni ma'rifat ilm o'sha zamonni peshqadamlarini oilasiga to'g'ri keladi ustozni tug'ilgan oilalari etiouz ustoz ming to'qqiz 1958 ellik yilda ya'ni ellik sakkizinchi ellik to'qqizinchi o'quv yilida sharqshunoslik universitetiga o'qishga kiradilar ustozni bu universitetga kirishlaridan oldin bir marta demak dushanbega borib hozirgi tojikiston demak xo'jand shahriga borib imtihondan qishloq xo'jalig imtihonidan yiqilganlari bor o'zlaricha qiziqilib gapirib berardilar yaxshi ham yiqildim o'sha şey imtihondan deydilar qarab tursam odamlar navbatda turibdi ko'pchilik navbatda turibdi men ham borib turdim u nima navbat ekan şey desam o'sha davrda sovet mamlakatida sovet ittifoqidagi hamma oliy o'quv yurtlarini kulliyotlari yozilgan ekan demak sovet mamlakatini oliy o'quv yurtlarini ensiklopediyasini oladilar o'sha navbatda turib o'shandan sharqshunoslik degan demak o'zbekiston o'sha paytda o'zbekiston sssr demak toshkent shahrida joylashgan sharqshunoslik universitetiga o'qishga kiradilar ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi oltmish uchinchi yillari ustoz hozirgi misr arab jamhuriyati qohira shahriga ishga yuboriladilar bu ishga borib qolishlarini sababi u kishi bilan birgalikda yaqin izdoshlari yaqin do'stlari ahadjon hasanov domlam olloh umrlarini ziyoda qilsin u kishi borlar hayotlar olloh umrlarini ziyoda qilsin bu kishini shu kishi bilan birga o'qishga ketadi ishga ketadilar o'sha davrda sovet davrini kattalari nikita sergeyevich xurshov degan demak sovet davrini kattalari bilan jamola abdulnosr misr arab jumhuriyatini raisi o'sha davrdagi rais bilan ikkovlari yaqin munosabatda bo'lib sadula ala asvon to'g'oni qurilishi boshlanib ketadi bu ikkita talaba o'sha asvon to'g'onida demak tarjimonlik uchun jo'natiladi buyog'ini endi ustozdan eshiting qohiraga bordik deydilar o'sha paytda qohirani aholisi o'n milliondan sal ziyodroq ekan deb gazetalarda o'qirdim deydilar ahadjon aka ikkovlari borib bir uyda joylashishadi demak ular ham o'ziga yarasha sovet mamlakatidan kelgan bu ikkita ishchiga endi ular u kishini tarjimonlar deb qabul qiladi aslida bular talabalar ikkovlari ham bu ishchiga nihoyatda ular ham e'tibor berib ularga ishchi xizmatchilar demak ovqatlarini tayyorlab bergan kerak bo'lsa kiyimlarini yuvib bergan shunaqa xizmatchilarni ham sharoitlarni muhayyo qilib qo'yadi bir kun ikki kun uch kun a o'n kun o'n kundan keyin stol tennisini tashkil qildik xonamizda deydilar uni ham bir oycha o'ynadik ahadjon akangiz ikkalamiz deydilar jinni bo'lib qolay deyman deydilar ustoz qarang endi shu bilan o'shadagi ishchi xizmatchilardan sizlarni shahringlarda bir kutubxona ham bormi deb qoldim ha bor bor shunda hozirgi gizada joylashgan qohirada giza shahrida joylashgan darul kutub va wa vathaiqul degan joyga bordim kutubxonaga bordim o'sha yerda ibni arab shohni amur temur haqida yozgan asarlari originali qo'limga tushdi deydilar albatta bu asarni o'sha paytda asli o'zbekistonlik keyinchalik qohiraga ko'chib ketishgan nasrulloxon taroziy degan bir ulug' olim tavsiya etgan bo'ladilar u kishini ham ko'rganim bor u kishini biz keyinchalik qohiraga o'qishga borganimda shu kishini tog'a tog'a deb murojaat qilardik o'sha paytda demak eng ilgari borgan qohiraga borgan o'zbekistonliklardan bittalari shu odam edilar olloh rahmat qilsin juda işte, qiziq ajoyib odam edilar shu kishiga yo'liqib o'sha kishini tavsiyalari bilan ibn arab shohni amir temur haqida yozganlarini demak tarjima uchun o'rganish uchun oladilar eng qizig'i buni ko'rayotgan sovet davrida yashagan odamlar yaxshi tushunadilar bu gap nima haqida gap ketayotganini amir temur haqida sovet davrida gapirishni o'zi qiyin edi yengilroq qilib aytganda qiyin edi agar ustoz rahmarliyni amir temur haqida yozayotganlari tarjima qilinayotganlarini bilib qolsa edi ustozning ahvollari chatoq bo'lardi bu haqida ko'p suhbatlashganmiz o'zlariga ham savol berganman ustoz agar o'sha paytda qilayotgan ishingizni davlat bilib qolsa nima qilardi hozir ustozingni ko'rmagan bo'larding deb hazillashib qo'yardilar qarang ollohim taboraku va taoloni bu kishini ko'ngliga solganlarini amur temurni ibn arab shoh amir temurni yozganlarini bu kishi tarjima qiladilar endi asarni originali ham menda saqlangan hozir original asarni o'zi ham bor kutubxonalarda bor asarni o'zi qiyin aytmoqchi arab tilida arab tili, tili tarixida hozirgi kunga kelib biz bilgani uchta izohiy lug'at tuzilgan men bilganim shaxsan qur'oni karimga izohli lug'at tuzilgan chunki qur'on karim tili qiyin til hisoblanadi klassik arab tilini qiyin lahjasi hisoblanadi qur'oni karim shuning uchun izohli lug'at tuzilgan qur'onga ikkinchisi haririyga tuzilgan Hariri degan bir buyuk shoir o'tgan arablarni nihoyatda bir qiyin til bilan u kishi yozgan u kishiga ham demak asarlariga izohlik lug'at tuzilgan uchinchisi ibn arab shohga ibn arab shoh ham nihoyatda qiyin til bilan yozgan eng yuqori bir balog'iy bir uslub bilan yozgan xullas ustoz aytadilarki alloh rahmat qilsin meni sochlarimni shu ibn arab shohni tarjimasi oqartirgan degan gaplari bor de. edi xullas ustoz ana o'sha şey davrdanoq ilmga qiziqib shu yurtimizga oid bo'lgan allomalarga qiziqib ularni hayotlariga qiziqib boshlab ana amir temurdan ilk boshlangan bo'lsa keyinchalik imom al buxoriy imom mahmud az amaxshariy abu ali ibn sino abu rayhon al bayruniy abu iso at termazi al hakim at trmazi qo'yingchi yurtimizda yashagan butun buyuklarni ulug'larni azizlarni bir necha barotaba kitob shakliga keltirib yozib o'tdilar ustoz ustoz demak ikki ming yigirmanchi yil uchinchi noyabr kuni o'tgan bo'lsalar u kishidan ilgari ayam rahmatlik ustozni oilalari olamdan o'tdilar ustozni demak uch o'g'illari bir qizlari bo'lgan alhamdulloh hozir katta qizlari sodiopam hayot ravshan akam ikkovlari turmush o'rtoqlari bilan yaxshi umr kechirishmoqda keyingi farzandlari abdumajid akam u kishi qirq olti yoshlarida olamdan o'tib ketganlar ancha ilgari u kishini farzandlari hozir voyaga yetib hammasi uylik joylik alhamdulillah keyingisi abdulhamid degan o'g'illari bo'lgan o'n yetti o'n sakkiz yoshda bu kishi olamdan o'tib qolgan taxminan men tengi bo'lgan yetmish beshinchi yillar atrofida tug'ilgan bu yigit u kishi olamdan o'tib ketgan keyin farid akam alhamdulillah farid akam oilalari bilan u kishi mana hozir hayot xullas ustoz hayotlik paytlarida ellikdan oshiq mana bunaqangi asarlarni yozib ulgurganlar ellikdan oshiq ikki yuzdan oshiq maqolalar berganlar har bitta maqolalari har bitta bergan ma'lumotlari juda ahamiyatga ega bo'lgan hatto o'zini davrini buyuk buyuk odamlari o'qib o'shandan ta'sirlangan mana shunaqa holatlar bo'lgan endi ustozni yaqindan bilganim ustozni men tanigan tanishishim haqida ham ikki og'iz aytib o'taman ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda demak ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilda sovet ittifoqi tarqadi hammaga ma'lum to'qson ikkinchi yili aprel oylarida o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita tuziladi demak marhum islom abdug'aniyevich karimov tomonlaridan tuziladi va bunga olloh rahmat qilsin u kishi ham ulug' ustozlardan abdullayev aka degan zotni rahbar qilib tayinlanadilar u kishiga movun etib ustoz ubaydulloh uvatuvni tayinlashadi shu bilan ustozni qilgan ilk ishlaridan demak marhum prezidentimiz islom abdug'aniyevich karimov bilan bu kishi aprel oyida makkai mukarramani ziyorat qilib kabai muazzamani ichiga birga kirib chiqishgan ustoz bilan Ubaydulloh vatif bilan keyin o'sha davrdagi misr arab jumhuriyati raisi Alloh rahmat qilsin muhammad husni mubarak degan odam bilan islom abdug'aniyevich karimov o'rtalarida muzokaralar bo'lib o'sha davrda ustozni tashabbuslari bilan 101 ta talabani misrda al azhar universitetida o'qitib berishni iltimos qiladilar qarang 92 ikkinchi yilda shu bilan bu iltimosni muhammad husnin muborak qo'llab quvvatlab misr arab jumhuriyati din ishlari bo'yicha vazirlik tomonidanoray degan tashkilot bosh bo'lib bizdan qo'mita bosh bo'lib bir yuzi bitta talabani misr arab jumhuriyatiga azhar universitetiga o'qishga yuboriladi shu talabalarni ichida men ham bo'laman e'tiqod <laughs> uz kanali ustozni ilk ko'rganim to'qson ikkinchi yillarda edi o'qishdan qaytib kelganimizdan keyin to'qson yettinchi yillari to'qson olti to'qson yettinchi yillari o'qishdan qaytib keldik ancha o'sha davrlarda siyosiy o'zgarishlar uz, katta edi o'ziga yarasha qiyinchiliklar o'ziga yarasha qarshiliklar qarama qarshiliklar mavjud edi ustozam diniy qo'mitadan ketib amur temur jamg'armasida ancha yil faoliyat olib bordilar u kishi undan keyin islom abdug'aniyevich karimovni farmonlari bilan samarqandda respublikamizni imomlarini dini diniy va siyosiy onglarini oshirish fikrlarini kengaytirish xullas malakalarini melekeler, oshirish bo'yicha samarqandda imom al buxoriy hazratlarining marqadlarini yonida o'qish ochiladi shunga raislikka tayinlanadilar aniqrog'i o'sha ikki ming o'ninchi yildan boshlab ustoz bilan yaqin munosabatga o'sha o'qishga borganimda yaqin munosabat boshlanadi ustozni meni hayotimda juda katta o'rinlari bor xususan qur'oni karim hadisi sharif e'tiqod Fiqh, va boshqa masalalarda qilgan tarjimalarimni ya'ni xalqqa aytadigan nutqlarimni ustoz orqasidan tahrir qildirib olar edim to'g'irlatib olar edim bir qizil ruchkalari bo'lar edi juda o'sha ruchkalarni juda yomon ko'rardim sababi qani maruzangni yozib olib kelgin ma'ruzamni yozib olib boraman kechasi bilan uxlamay ikki uch varoq bo'ladi endi u agar besh olti varoq bo'lmasa erinmasdan hammasini chizib chiqadilar demak o'xshamagan tarjima to'g'ri tushunarsiz hop ertasi kuni ham indisi kuni ham shu bir oylarda olib borib yozib beradigan narsalarimni o'qib o'qib chiqib haligi qizilda chizishlari sekin sekin kamayib ikki yil ikki yildan oshiq bir uch yilga yaqin shu holat davom etdi keyin chizmaydigan bo'ldilar keyin tushunsam ustoz rahmanlik meni nutqim meni tarjimadagi tushunchamni to'g'irlab qo'ydilar al hakim at tarmaziy aytgan ekanlar piri yo'qni piri shayton degan ekanlar pir degani ustoz degani bizga o'xshagan imomlar ulamolar albatta pir tutishlari o'zlariga ustoz tutishlari nihoyatda zarur chunki oddiy gap bilan aytganda qari bilganni pari bilmaydi to'g'ri biz kitob o'qiganmiz qur'on o'qiganmiz tafsir o'qiganmiz hadis o'qiganmiz balog'at talhiz boshqa boshqa hamma fiq birodarlar ilm ilm shunaqa narsa ekanki o'qib tushunishdan tashqari bayon etish ham kerak ekan Ustozning xizmatlari aynan o'sha bayonimizni to'g'irlashda edi chunki bu kishi o'zbek tilini grammatikasini puxta bilar edilar ustoz ubaydullo votif rus tili grammatikasini puxta bilar edilar arab tili grammatikasini puxta bilar edilar nafaqat grammatikasi balog'atini ustoz nihoyatda ilmga tashna bir ilmni quvvatlaydigan ilmni qadrlaydigan ilmni yaxshi ko'radigan inson edilar ustoz tarixni yaxshi bilardilar ayniqsa arab o'lkalarini tarixlari ularni lahjalari ularni urf odatlari tillarini yaxshi o'zlashtirgan edilar ustoz misrdan tashqari libiyada al jamahiriyada xizmat qilganlar ko'p yillar sovet ittifoqida nafaqat ustoz misrda xizmat qildilar misrda qatnashdilar o'sha şey sadul ala asvon to'g'onini qurilishida asosan shu elektr energiya tarmoqlarini o'tkazishda sovet davridan kelgan o'sha sovet davlatidan kelgan mutaxassislar muhandislar injenerlarga arablar o'rtasida tarjima tercüm tarjimon bo'lib turadilar undan keyin bu yerda toshkentda o'qishlarni bitirib bo'lganlardan keyin libiya al jamahiriyada xizmat qiladilar o'sha davrda lebiya iroq yaman degan e, mamlakatlarga sovet ittifoqi o'zini mutaxassislarini ishchi xizmatchilarini jo'natar ekan va shunga ishlab kelgan mutaxassislariga ishchi xizmatchilariga gaz yigirma to'rt moshinasini berar ekan xohlasin pulini olsin xohlasin o'zini olsin shunaqa imtiyozlar bo'lgan ekan shu libiyada ishlab u kishiga sovet davridan berilgan xizmatlariga yarasha berilgan yigirma to'rt moshinani sotib toshkentdan birlik dahasidan hozirgi ustoz rahmatlik turgan uyni o'shani puliga oladilar hozir ham qo'ni qo'shnilari bor <laughs> mahalladagilar <laughs> juda hurmat qilishadi xullas ustoz libiyada iroqda demak iordaniyada saudiya arabistonida yamanda bahreynda qatorda <laughs> jazoirda tunisda marakashda yana bir <laughs> qancha arab mamlakatlarida bo'lganlar ilmiy anjumanlarda qatnashganlar jiddiy jiddiy masalalarni ustida tepasida tarjimonlik qilganlar bitta tomonini aytamiz iroqda olloh rahmat qilsin soddam husayn degan iroq rahbari bilan sovet ittifoqini o'rtasida muzokaralar bo'ladi o'sha paytda yevgeniy primakov degan sovet ittifoqini yetuk namoyondasi bilan birga ishlashib saddam husayn o'rtasida sovet ittifoqi bilan shartnomalarni ustoz va yevgeniy primakov amalga oshiradi bular demak ustoz shu darajada siyosiy onglari siyosiy qarashlari shunaqa bir keng yorqin ediki u kishidan juda ko'plab ma'lumotlarni olish mumkin edi davlatchilik tizim siyosat tarix bo'layotgan holatlarga holatlarni analiz qilish unga baho berishni ustoz o'rgatardilar ustoz nihoyatda allomalarni hurmat qilardilar hatto imom mahmud az azamaxshariyni ota deb gapirardilar tushunmayman ota bundoq degan ota bundoq degan desalar ustoz rahmatliyni otalari ham katta olim bo'lgan ekanlarda deb o'ylab yurar ekanman u kishi imom mahmud az azamaxshariyni aytayotgan ekanlar ota deb shunchalar yaxshi ko'rardilarki ota deb gapirardilar keyin shayxu raisni ibn sinoni abu rayhon al bayruniyni ana shu o'zbekiston buyuk allomalar yurti yoki buyuk yurt allomalar deb nomlangan asarni ochib bir qarasangiz butun yurtimizdan o'tgan ulug'larni azizlarni olimlarni valiullola hayotini bizga yozib qoldirganlar ya'ni ustoz o'sha ulug'larni azizlar haqidagi ma'lumotlarni shu yurtimizga xalqimizga elimizga taqdim qilgan zotlardan biri bo'ladilar albatta ustoz haqida gapirganda u kishini fazilatlarini aytib o'tmasni iloji yo'q bu odam ilmni yaxshi ko'rar edilar uni hurmat qilar edilar va ilmni kim aytishidan qat'iy nazar kattami kichikmi arabmi ajammi rusmi fransuzmi farqi yo'q edi uni eshitardilar uni tahlil qilardilar ilm egalarini yaxshi ko'rib ilmga tan berardilar ilm ahlini hurmatlardilar ilmga da'vat etar edilar ustoz o'ta tartibli odam edilar intizomlik subutlik odam edilar ustoz bilan bir narsa kelishilsa bo'ldi o'sha şey narsa amalga oshar edi masalan ertaga soat to'qqizda ko'rishamiz falon joyda deyilsa meni odatim o'n besh minut oldin borish odatim bor edi lekin ustoz yarim soat oldin borardilar birorta joyga ustozdan oldin borolgan emasman vaholanki har kuni birga edik yoki uch kunda bir to'rt kunda bir nari borsa bir haftada bir birga hafta bir, bir edik ustoz rahmatlik judayam ko'p shogirdlar qoldirdilar judayam ko'p ilmiy asarlar maqolalar qoldirdilar ustoz ishlagan joylar ustoz boshqargan tashkilotlar hammasi zafar quchdi fayzlik bo'ldi bir ma'noda o'sha şey, ko'zlangan maqsadlar amalga oshdi shu ikki ming o'ninchi yilda tashkil etil ikki ming to'qqizinchi yilda tashkil etilgan bo'lsa imomlarni malakalarini oshirish kurslari bir so'rang o'sha davrda ustoz boshqargan davrlarda o'qigan imomlardan malakalari oshgan imomlardan bir so'rang qanaqa bo'lganini alloh rahmat qilsin qozi domlam xayrillohxon akam toshkent viloyati bosh imom xatibi u kishi ham kovid kasalidan sababidan olamdan o'tdilar shu kishi aytardi alloh rahmat qilsin xayrulaxon qozi domlam mendan bir yosh kichkina edilar lekin nihoyatda hurmat qilardi u kishini ma'rifatli bilimli ilmli odam edilar shu odam aytardi bir kuni ustoz bir qanotda yurgan ekanmiz bu joyda ta'lim olib endi qanotimiz ikkita bo'ldi der edi olloh rahmat qilsin ya'ni imomlarimizga o'sha davrda hozirgi kunda ham siyosiy mafkuralari siyosiy qarashlari siyosiy onglari davlat tizimi boshqaruv undagi holatlardan nihoyatda ko'p ma'lumotlarni olishga erishilar edi ustoz rahmarlikni fazilatlari halol odam edilar ustoz yolg'onni yoqtirmasedi bitta yolg'on gapirgan odam bittada ustozni hurmat doskasidan tushar edi ya'ni o'chirilar edi ustoz yolg'onni yo'qlamas edi qabul ham qilmas edi kelishmasdi ham murosa ham qilmas edi ustozga rost gap aniq gap tiniq gap va bajarilar edi ustoz jiddiy xarakterga ega bo'lgan odam edilar shu bilan bir qatorda jiddiy bo'lishlari bilan bir qatorda bolalaricha beg'ubor edilar sportni yaxshi ko'rardilar sportni voleybol turini juda yam sevardilar o'zlari o'ynardilar ham voleybol o'yinlariga qatnashardilar futbolni sevardilar barselona degan komandaga balet qilardilar hatto barselona bilan yana bir komandasi bor ispaniyani real madrid real madrid bilan barselonani o'yinini ko'rish uchun olloh umrlarini ziyoda qilsin bir shogirdlari ikki marta futbolga olib borib ham kelgan yevropaga shu darajada qiziqardilar barselona yutsin yutsin deb biz ham shu tomonda edik o'zi men qiziqmayman futbolga futbolni g'arbini tushunmayman lekin ustoz barselonani yoqlaganlari uchun shu barselona yutsin yutsin deb men ham shu barselonaga balet qilib turardim mana ustoz olamdan alam, o'tib ketganlaridan keyin barselona ham qoldi qiziqish ham qoldi xullas ustoz buyuk maktab edi ustoz buyuk maktab edi ustoz o'ta kamtarin edilar to'g'ri so'z edilar ustoz aylantirgan buragan haligi qichima gaplarni yoqtirmasdilar u tomonda emasdilar ustoz to'g'ri so'z to'g'ri qarash to'g'ri munosabat qilish tomonda edilar ustoz o'ta sabrli odam edilar o'ta sabrli odam edilar alloh rahmat qilsin umrlarini oxirida jiddiy kasallikka chalindilar bu kasal u kishida borligini yashirishga harakat qilar edik lekin u kasal o'zini borligini ko'rsatib turardi ja jiddiy og'riqlar bo'lardi o'shalarga ham chidardilar alloh rahmati qilsin qancha mutaxassislar doktorlar u kishiga xizmat qilishdi olloh ulardan rozi bo'lsin baribir bo'lmadi ikki ming yigirmanchi yil kovid kasali hamma qatori u kishiga ham tegindi shu bilan uchinchi noyabr kuni ertalab soat sakkizlarda olamdan o'tdilar o'sha uchinchi noyabr kuni asr namozidan keyin saidvaqos ota qabristoniga olib borib ustozni qo'yib keldik endi aytmoqchimizki u kishini hayotlari u kishini ilmiy asarlari u kishini qoldirgan meroslari nihoyatda buyuk allohim ustozni mag'firat rahmat etsin ustozni oilalari ayamlarini ham allohim mag'firat rahmat etsin u kishini farzandlari abdumajid aka e, abdulhamid aka e, hammalarini ukalari qoron hoji hamma ustozni yaqinlarini ustozni oilalarini allohim mag'firatu rahmat qilsin qolgan ustozlar baxtimizga sog' bo'lib salomatda bo'lib yurishsin hozirgi ustozni tengdoshlaridan ahadjon aka hasanov professor ustoz ahadjon aka hasanov borlar u umrlari uzun bo'lsin ana u kishi ustoz haqidagi aniq tiniq faktlarni ma'lumotlarni yaxshi biladilar keyin ustozni ulfatlaridan yaqinlaridan tursunboy aka qoratoyev o'sha mashhur siyosiy shahhlovchimiz ustoz u kishi ham tohirjon aka professor yana bir qancha yaqinlari bor ustoz hurmat qilgan zotlardan mana hozirgi olloh umrlarini ziyoda qilsin shayx abdulaziz mansur hazratlari ustozimiz olloh u kishini umrlarini ziyoda qilsin alloh rahmat qilsin hazrati shayxni ikkinchi shayximiz hazrat shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazrat bilan nihoyatda qalin munosabatda edilar ustozni shayximiz hurmat qilar edilar ustoz ham shayximizni hurmat qilar edilar orqalaridan ham oldilaridan ham bir birlariga nisbatan nihoyatda hurmatlari katta edi xullas kalom yurtimizda ubaydulloh uvotuf hazratlarini yashaganlari u kishi bilan yaqindan tanish bo'lganligim u kishini yaxshi va yomon kunlarida yollarda birga bo'lganimdan allohga hamd aytaman ollohim ustozni mag'firat etgin rahmat etgin bunaqa chiqishlardan bir nechtasini chiqilsa ham ustoz haqidagi ma'lumotni to'ldirib bo'lmaydi hammasini jam uljam qilib bo'lmaydi lekin qo'limizdan kelganicha olloh qodir qilgancha buni aytmoqchi bo'ldik shu xalqimiz elimiz yurtimiz shoyat bu haq bu zot haqlarida bir qisqa bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lib qolsinlar degan maqsad bilan bu o'rinda siz azizlaringizni e'tiqod uz guvohliklaringizda sizlar siz azizlarni omillaringiz ostida ustozni haqlariga bir tilovat qur'on o'qib u kishini haqlariga duolar bilan bu mavzuga yakun etamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azu billahi mina shaytonir rojim bismillahhi rohmanir rohim فاذكروني اذكركم واشكروني ولا تكفروا يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم butun o'tgan ustodlar avliyolar pironlar azizonlari qatorida ustoz ubaydulloh votib hazratlariga ushbu o'qiganlarimizni liloh hadoya qildik ollohim mag'ufirat etgin rahmat etgin oxiratlarni obodi ma'mur etgin elga yurtga vatanga xizmat qilgan edilar dinimiz ulamolarimizga ilm ma'rifatni yetkazishda yordam bergan edilar butun shogirdlarini yaxshilikka ilmga chaqirgan edilar o'zlari ham ilmda turgan edilar ulug'larni hayotini bizga yetkazib bergan edilar oydinlashtirib Aydilleş, ko'rsatib bergan edilar ollohim o'zing mag'firatu rahmat etgin oxiratlarini obodu ma'mur etgin qolgan ustozlar sog' bo'lishsin salomat bo'lishsin ollohim yurtimizdan shunga o'xshash ustozga o'xshash olimlar ko'plar chiqaversin iloho yurtimiz ilmparvar ma'rifatparvar ulug'larni o'rganadigan ergashadigan shundoq bir solih soliha insonlar bilan yurtimizni to'ldirgin ollohim vatanimiz tinch yurtimiz obod bo'lsin اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد بفضلك وكرمك برحمتك يا رحم الله.